To'rtta o'qqa bitta qilib otmoqchiman, проба ga o'xshasa o'xshadi. Ha, kinolarda bo'ladi-yu, испытательный degan narsa bor, o'shani qilib ko'rmoqchiman. Qilash o'zi ham juda ham qiyin bo'ladi. Taxlaymanda. Mana buni ichiga tiqmaymanroq turib, mana ichi bittalik tushdi. Mana bunaqa qilib turib otamanda, xullas. Hindiston kinosi shu darajada fantaziyaga ega. Ana, bismillah deb ketdi ana. Akalar, mana ketdi. Hop, bismillah deb. To'rt. Oldingi yili shunaqa kam otganmi, yo'qmi, bilmayman-u, balki otishgandir. Biz endi otmagan bolamiz-ku. Lekin fantaziya вообще kuchli hindistonliklarda. Lekin ikkitani ikkitani qo'yib turib otsa bo'ladi.